assalomu alaykum bugungi videomiz uyimizdagi muzlatgichlar televizor kompyuter elektromobil zaryadlovchi qurilmalari xullas barcha elektr jihozlarini buzilmasdan ishlashi uchun muhim rol o'ynaydigan kuchlanish relelari haqida qanday ishlaydi qayerlarga qo'llashimiz kerak bularni hammasini batafsil ko'rib chiqamiz qoida bo'yicha uyimizdagi kuchlanish o'n foizdan ko'p farq qilmasligi kerak bu narsa normativ hujjatda keltirilgan bu degani 198 volt bilan 240 volt orasida bo'lish kerak uyimizdagi kuchlanish lekin liniyalarni eskirishi transformatorlar o'sha yerda yashaydigan aholining ehtiyojiga to'g'ri kelmasligi va boshqa shunga o'xshagan sabablar e, kuchlanishni haddan ziyod pasayishi yoki ko'tarilishi joy kelganda e, ikki faza kelib qolgan holatlar ham bo'ladi ya'ni 380 yuz uyimizdagi elektr jihozlar ishdan chiqadi oddiy eksperiment misolida ko'rsataman mana honadon. bu yerda ikkita xonadon desak agar birinchi xonadon ikkinchi xonadon bitta xonadonimizga kuchlanish relesi qo'yganmiz bittasida kuchlanish relesi yo'q mana bu avtotransformator yordamida kuchlanishni past baland qilamizda kuchlanish o'ynashini imitatsiya qilamiz va kuchlanish relesi mana shunday vaziyatda qanday himoya qilishini ko'rib chiqamiz ana endi tokka ulaymiz ko'rishimiz mumkin kuchlanish relesi birinchi u tekshiradi me'yorda bo'lsa keyin ulaydi yani ana endi kuchlanshni oshiraveramiz ikki yuz qirqdan oshganda o'chirdi kuchlanishimiz esa baland bo'laveryapti ko'rishimiz mumkin lampochkamiz baland yonyapti mandagi avtotransformator ikki e, yuz yetmishdan baland ko'tara olmaydi shuning uchun undan baland olmayman yani endi past qilamiz me'yorga tushdi qaytib yoqdi me'yordan tushganda yana o'chirdi lamochkamizni yonishi ham tushunarli bo'ldi buni o'rniga boshqa elektr jihozlarimiz bo'lganda kuyish ehtimoli juda ham yuqori bo'lardi endi bu değilse, narsa kuchlanishni qanchalik past qanchalik baland bo'lishiga bog'liq bu xonadonimizda esa hech narsa bo'lmaydi hammasi kuchlanish releysini ostida. Ko'rib turganimizdek kuchlanish relesi kuchlanishni uzluksiz nazorat qilib turadi me'yordan oshsa yoki tushsa uzib qo'yadi liniyamizni ulanishiga kelsak agar kuchlanish relelari odatda faqat faza kabelimizni ajratib qo'shadi shu uchun ulayotganda faza bilan nolni joy almashmasligi kerak mana bu modelimizda tepadan keladi faza bilan nol pastdan chiqadi bu modelimizda nol o'zini ishlashi uchun ulaymizda faza kabelimiz o'rta klimadan kiradida uchinchisidan chiqib ketadi undan tashqari kuchlanish relelari tokiga qarab tanlanadi siz nechi amperligini olishni bilmayotgan bo'lsangiz главный avtomatiz necha amper turibdi o'sha nominaldan bir pog'ona katta bo'lsa bo'ldi relemizni o'rnatib bo'lgandan keyin uni sozlash kerak bo'ladi ya'ni nechta volt bilan nechta volt orasida ishlash kerakligi bir qarashda oddiy tuytuilishi mumkin normativ hujjatda 10% foiz deyilgan biz ham 10% foiz kirgizib qo'yamiz parametriga ishlayveradi shu kuchlanish orasida deb lekin ko'p holatlarda bu to'g'ri kelmaydi agar <laughs> sizga kuchlanish o'sha o'n foizdan ko'proq farq qilayotgan bo'lsa eng pasti bir yuz sakson besh eng balandi ikki yuz ellik qo'yishlaringizni tavsiya beraman undan pasti va balandi elektr <laughs> jihozlarimiz kuyishiga olib keladi sababi ba'zibir <laughs> elektr <laughs> qurilmalarimiz past kuchlanishda bemalol ishlayveradi bir <laughs> yuz o'n voltgacha ba'zidir elektro qurilmalarimiz uje bir yuz to'qsondan pasti ularni ishdan chiqishiga olib keladi ba'zi elektr qurilmalarimiz esa baland kuchlanishda shunday shu Şu uchun e, ko'p pasti va ko'p balandi xavfli zavoddan parametrlari kuchlanish har xil keladi ishlab chiqargan korxonaga qarab ba'zilarda eng pasta bir yuz to'qson ba'zilarda bir yuz sakson qo'yilishi mumkin o'sha e, kuchlanish relesini pasportini olib ko'rsak o'sha yerda qo'llanmasida ko'rsatilgan bo'ladi lekin deyarli barcha elektr e, kuşlanış relayları en pahalı 120 bulan 200 ön volt orası koyup bulamız nastroikasını en balan kuşlanış neyse 220 bulan 280 volt orası koyup Undan Bundan taşkarı kuşlanış relaylarını özü 450 volt geçeyen bemrol işlem veriyordu Yani yani 280'dan oştu Aytalik 250 volt kılıp koyduk da biz 250 volt çıktı da kuşlanışımız 3 radı da özü 450 <türk> yuz ellik voltgacha -ke kuchlanish kelsa ham bemalol ishlayveradi kuymaydi ha aytgancha telegramda kanal va guruhimiz bor kanalimizdan o'zlaringizga kerakli ma'lumotlarni yuklab olishlaringiz mumkin sxemalar qo'llanmalar va hokazo guruhimizga esa o'zlaringizni qiziqtirgan savollaringizni berishlaringiz mumkin youtubeda bir o'zim bo'lsam telegram guruhimizda manga o'xshagan elektriklar ko'p undan tashqari elektriklikni noldan o'rganish uchun onlayn kurs ochganmiz telegramdagi yopiq kanal va guruhimizga qo'shilib elektriklikni noldan o'rganishingiz mumkin va malakangizni oshirishingiz mumkin youtubeda chiqmaydigan barcha qiziq videolarimiz telegramdagi yopiq kanalimizga chiqadi bularni nastroyka qilinishini ko'rib o'tirmaymizda bu videomizda sababi e, bir biridan farq qiladi va youtube kanalimizda e, videolar qilganmiz qanday sozlanishini ditonikini ham zubnikini ham bunikini ham chiqadi xudo xohlasa xo'p undan tashqari kuchlanish releylarni bir fazaligi bor mana bular ko'rinishdagi rozetkaga tiqiladigani bor ular o'n olti ampergacha bo'ladi eng kattasi va uch fazaligi bor uch fazaligi haqida ham youtube kanalimizda video bor kuchlanish relelari odatda bir fazaniki oltmish uch ampergacha bo'ladi agar siz o'rnatadigan joyga toki kichiklik qilsa sizga sakson amper yuz bir yuz yigirma besh yoki undan kattaroq kerak bo'lsa keyin kontaktor orqali ulashingizga to'g'ri keladi kuchlanish relesini bu videoda aytmoqchi bo'lganlarim shular edi savllar qolgan bo'lsa izohga yozinglar undan tashqari aytib o'tganimdek telegramda kanal va guruhimiz bor